Biz kreditga layoqatli bo'lib, ko'p sonli a'zolar pul ishlash uchun qo'shilishdi. Shuning uchun Tesco va O'zbekiston hukumatı birgalikda qaror qildilar. U 2022 yil 18-sentabrda 2022 yil 1-oktyabrgacha o'tkaziladigan 14 kunlik mukofot tadbiri o'tkaziladi. Ya'ni 14 kun mukofot tadbiri bo'ladi. Bu nimadan iborat? Qirg'izcha qilib tushuntirib beraman, o'zbekcha qilib. Aytayapti, agar sizlar ko'proq adashib ketdim. Agar sizlar mana shu 14 ichida depozit kiritsanglar, ya'ni VIP 1, VIP 2 larni sotib olish uchun sizlarga 5%lik kashbek beriladi. Misol uchun, mana bu joyda aytibdi, 1 million pul to'ldirsanglar, depozit kiritsanglar, sizlarga qo'shimcha 50 ming so'm bonus beradi. Xuddi shu tarzda keyingisi boshqa ma'lumotlar ekan, hamda bu joyda sizlarda mana bu kanallar va boshqalar chiqadi. Hamda buni qanday qilib olamiz desanglar, juda ham oson. Birinchisi Telegram deganda sizlarga boshqa lechka chiqishi ham mumkin. Menda shu ekan, bir marta bosib mana shu insonga, agar sizlarda boshqa chiqsa, o'sha kim chiqsa ham ana shunga yozasizlar. Misol uchun, men depozit qildim deb screenshot tashlasanglar, sizlarga ana shu bonus, ya'ni 50 ming so'mni sizlarga tashab beradi. Ikkinchisi esa har kunlik vazifalarni bajarib bo'lganingizdan so'ng sizlar yana qo'shimcha 500 so'mdan olishingiz mumkin. Bu endi yo'qdan ko'ra. Qanday qilib desanglar, bu vazifa bajarish o'zi vazifa ham emas. Bu mana bu joyda vazifa degan tugma turadi. Ana shuni ustiga bir marta bosamiz. Va bu joyda har kirganingizda sizlarda agarda hisobingizni to'ldirmasangiz 8 ta bir kunda 8 marta vazifa bajarish imkoniyatingiz bo'ladi va har bir uchun oz miqdorda pul ishlaysizlar. Misol uchun birinchi kirganingizda ko'rishlar mumkin 50 ming so'm bonus beradi va sizlar VIP 1 da bo'lasizlar. Agarda sizlar 100 ming so'm pul kiritsanglar depozit, sizlar VIP 2 ga o'tasizlar va kunlik bonusingizlar ko'proq bo'ladi. Agarda sizlar ko'proq, ya'ni 450 ming so'mgacha pul kiritsanglar, sizlar VIP 3 menyusiga o'tasizlar va sizlar kuniga kamida 15 mingdan 20 minggacha pul ishlaysizlar. Men hozir VIP 3 ni sotib olganman, ya'ni 500 ming so'mga sotib olganman, hisobimda to'ldirganman va hozir VIP 3 daman, kuniga 9 ta vazifa bajarishim mumkin. Qani endi vazifalarni bajaramiz, qancha pul berar ekan? Vazifani bir marta bosamiz. Va endi bu joyda boshlashni bir marta bossak, bo'ldi, o'zi vazifa bajariladi avtomatik. Mana har xil mahsulotlar chiqadi va ularni komissiya hisobi bizga o'tadi. Misol uchun, hozirgi bitta vazifa narxi 2376 so'm ekan. Okay qilamiz. Va yana bir marta bosamiz. 3-chi vazifa 2400 so'm. Xuddi shu tarzda biz hamma vazifalarni bajaramiz. Esdan chiqarmanglar, har kuni atiga 5 daqiqa ham vaqtingiz ketmaydi. Shunday kirasizlarda vazifani bajarib qo'ysanglar bo'ldi. Bir kunlik pulinglar sizlarda turaveradi. Ertasi kuni kirib, yana vazifani bajarishingiz mumkin bo'ladi. Mana men yana vazifani bajardim. Okay. Ko'rdinglar, hozirda o'zida men 11 ming so'm pul ishlab oldim. 11 500 so'm ekan. Endi esa bu ko'paydi, ya'ni 14 ming so'm bo'ldi. 14 ming so'm bajardim. Yana boshlashdi bo'lsamiz. Xo'p, yana 2,5 ming keldi. 16600 so'm bo'ldi bugungi daromadim. Yaxshi, yomon emas. Albatta bu depozit kiritganlar uchun, lekin birinchi kirganlarda kamroq beradi. Aniq esimda yo'q, lekin kam beradi. Mana 19 ming bo'ldi bugungi daromad. Bu bilan esa mana. Okay. Ko'rishlar mumkin 21800 so'm. Hozirda o'zida 5 daqiqada men 21800 so'm pul ishladim. Hamda 9 ta vazifani bajardim. Endi esa bir marta bo'lsak, yo'q deydi, bo'lish mumkin emas edi. Hamda mening tugmasim bir marta bo'lsa-diyam bo'lsa, bu joyda aytayapti, hisob balansi 836 ming, ya'ni men pul ishlab, hamda pul kiritganman va pul ishlaganman. Ko'rdinglar, men juda ham nima desa bo'ladi, sizlarga jon kuydirib gapiryapman. Albatta foydalanib qolinglar bu davlat tomonidan chiqarilgandan keyin. Endi esa do'stlar, qana qilib pulni yechib olib yoki boshqa qilinishimiz mumkin. Qaranglar, har kuni misol uchun vazifani bir marta bosdik. Mana biz 9 ta vazifani bajardik. Endi esa biz nima qilamiz? Buni mana shu joyni biz screenshot qilib olamiz. Mana screenshot bo'ldi. Endi esa Telegramga qaytamiz. Telegramda esa mana shu guruh bo'ladi, Karina jamoasi. Meni taklif qilgan odam Karina ekan ismlari. O'zlarim jamoalarda men. Mana shu Karina jamoasi degan joyda kirasizlar guruhga. Bu guruhni ham silkasi video kommentariyasida qoladi. Bemalol kirishingiz mumkin. Kirib, mana hamma deyarli bonus olyapti mana. Mana bu odam ham 8 ta vazifa bajaribdi va mana
raqamni tashlagan, bonuslarni olgan. Endi biz ham o'sha screenshotni bir marta bosib, bu joyga ana shu ro'yxatda o'tgan raqamlarni yozasizlar, misol uchun. Yozasizlarda ro'yxatda o'tgan raqamlar bilan ana shu vazifani bajarganinglarni raqamini yozib yuborasizlar bu guruhga. Va mana bu joyda ham qoidalarda yozib qo'yishgan ko'rishingiz mumkin. Misol uchun birinchi mukofot buyurtma bajarganingizdan keyin screenshotni yuboring va 500 so'mga ega bo'ling deyilgan. Xuddi shu tarzda ko'rishingiz mumkin. Men yuborib qo'ydim, lekin bu uzoq 30 daqiqada tekshirilib, menga 500 so'm taqdim etiladi. Bu endi yo'qdan ko'ra bor degan maqsadda aytdim. Xuddi shu tarzda endi esa pulni yechib olishda qandaydir muammoga duch kelsanglar, muammo bo'lmaydi. Men buni bir marta bosib, operator bilan bog'lanishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Sizlarda boshqa lechka chiqadi. Chiqishi mumkin. Mana bilaman. Ha. Endi esa VIP 10 sotib oladigan bo'lsangiz, juda ham katta daromad olasizlar, lekin bu 2 million juda ham katta summa. Biz 450 ming pul kiritib, VIP 3 ni olsangiz, menga o'xshab kuniga 21 ming so'm, 22, ba'zida 25 ming so'mgacha pul ishlaysizlar. Xuddi shu tarzda. Endi esa pulni yechib olishga qanday qilib depozit kiritamiz desangiz, bu joyda to'ldirish tugmasi bor, hammasi o'zbekcha. Nago adashib qolmaysizlar. Bu yerda bank orqali va USDT orqali nima qilishingiz mumkin, to'ldirishingiz mumkin. Misol uchun minimal pul kiritish 100 ming ekan. Agar 100 ming pul kiritsanglar, sizlar VIP 2 ni sotib olasizlar. Lekin 500 ming emas. Men bu joyga hozir to'ldirish bank va men bu to'ldirish miqdorini kiriting degan joyga 450 ming deb yozib pul to'ldirsizlar, sizlar VIP 3 ni avtomatik olasizlar. O'zi beriladi. Mana bu joyda hoziroq to'ldirishni bir marta bosamiz va pastroqda ko'rishlar mumkin. Boshqa joylari ko'rsatilgan. Endi esa bir marta bosamiz. Mana sizlarga ko'rsatib beraman hozir. Va mana bu joyda aytibdi, Galina degan odam ekan. Galina hisob raqami mana shunga kartaga tashlaysizlar, Anor bankka ekan. Hamda 450 ming pul tashiganlardan so'ng o'sha tashiganinglarni screenshotini mana bu joyga plusni bosib yuborasizlar va sizlarga uzog'i 20 daqiqada pul kelib tushadi do'stlar. Agarda men aytganlarimdan ham boshqa ma'lumotlarga kerak bo'lsa, yangilar uchun degan tugmani bir marta bosamiz va bu joyda boshqa savollaringizga javob olishlar mumkin bo'ladi. Xo'p, endi esa do'stlar, pulni yechib olishga keladigan bo'lsak, lekin bir narsani unutmanglar, har kuni bonus olinglar. Menga har kuni bonus olmasanglar, bugungi bonuslar ertagiga qo'shilib qolmaydi. O'zlaringiz olishingiz kerak bo'ladi. Har kuni vazifani bajarib bonus olinglar. Hozir men pul yechishni ko'rsataman. Buning uchun olib tashlash menyusini bir marta bosamiz va biz xohlasak, Uzcard, Humo kartaga yoki USDT ga yechib olishimiz mumkin bo'ladi. Qaranglar, men sizlarga men bu joyda qo'shish tugmasi turadi. Hisobingizni kiritib qo'yishingiz kerak. Misolchi qo'shishni bir marta bosib, bu joyda plusni bir marta bosamiz va bu joyda endi birinchisiga bankni tanlang deydi. Bankka bank kartasini yozmanglar, faqatgina Agrobank yoki Hamkor bank deb yozib qo'yasizlar. Ikkinchisiga ism familiya, bank o'sha karta ism familiyasi hamda uchinchisiga o'sha karta raqamini yozib, qo'shishni bossanglar qo'shiladi. Hozir menda qo'shilgan. Endi esa pastda ko'rishingiz mumkin, xohlasanglar bank karta, xohlasanglar USDT ga yechib olasizlar. Men USDT ga yechib olmoqchiman. USDT ni bir marta bosaman va bu joyda endi hamyon manzilni tanlang deydi. Agarda sizlar USDT ga yechib olmoqchi bo'lsangiz, bu ham xuddi shunday. Men hamyonni manzilni kiritganman, tanlayman va qancha pul yechib olmoqchisiz deyapti. Men 836 ming. Hammasini yechib olmoqchiman misol uchun. 836 ming bo'lsa, bu 66 dollar bo'lib tushar ekan mana hisobimga. 66 dollar. Demak do'stlar, tranzaksiya parolini kiriting degan joyga birinchi ro'yxatda o'tayotganda yozgan parollaringizni kiritasizlar. Va kiritganingizdan so'ng yuborish tugmasini bir marta bossak, bo'ldi, muvaffaqiyatli topshirildi deb yozib chiqdi, ko'rdinglar? Va bizning hisobimizdan pullar olib tashaldi. Misol uchun mana hisobimiz 900 so'm pul qoldi va biz pulni yechib oldik hisob. Endi esa biz chiqib ketib, misol uchun hozir men nimaga Binance ga yechib oldim va Binance ga kirib pul tushganini sizlarga isbotini ko'rsataman. Va mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, men aldashim yoki boshqa emas. Vivot USDT završen 5 soat deb yozib qo'ygan. 5 soat oldin pul kelib tushdi. 100% to'lamoqda. 66 dollar, ya'ni 700 ming atrofida pul yechib oldik. 100% to'layapti do'stlar. Bemalol ishonishingiz mumkin. Ko'zingizning oldida mana men 700 ming pul chiqarib oldim. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman.
sayt silkasi video kommentariyasi bo'ladi. Bemalol kirishingiz mumkin. 100% to'laydi. Bemalol ishlab qolinglar. Jon kuydirib aytayapman, yaxshilab ishlab qo'yinglar sizlar. Keyin har kunlik vazifani kunida bajarib turinglar. Shunda pulinglar ko'proq bo'ladi do'stlar. Shuni ham e'tibordan chetda qoldirmanglar. Har kunlik vazifani o'sha kunduzida bajaringlar. Shunda ko'proq pul ishlaysizlar. Hammaga omad do'stlar, kanalimizni uzoqlashmang. Sizlar bilan Jasurbek Usmonaliyev va sizlar Terabyte YouTube kanalidasizlar.